assalomu alaykum bugun uh, flatterga uh, telegram databs tlini ulashni ko'rib chiqamiz uh, bu umuman olganda shu narsa ya'ni hozir uh, uh, aka bor kalibry bor ya'ni telegram bilan alternativ dasturlar bor prilajeniyalar uh, AK aka bor eshitganlarim uh, plyus kalibri uh, yana mobogram deganlari bor bu hammasi flatterni databe foydalanadi ya'ni flat, e, e, uzr flatter emas telegram databedn foydalanadi telegram uni chiqarib qo'ygan ochiq open source qilib e, ular shundan foydalanadi demak bizga birinchi navbatda nima kerak bo'ladi mana uchta link bor bular hammasi e, videoni tagida bo'ladi qo'yib qo'yaman birinchi e, telegram ap id ya'ni app id olishdan boshlaymiz may telegram or xuddi haligi akkauntlaringni dalet qilish qismiga kirasizlarda kirib telefon raqamlarni kiritasizlar kiritganlaringdan keyin yana bitta kod so'rashi mumkin o'sha kodni yana bitta jo'natasizlar kelgan kodni yana kiritib kiriti ya'ni ikki bosqichli bo'ladi birinchi birinchi marta kirganlaringda prosta akkauntlaringni tasdiqlaysizlar keyingisida application yaratishda yana bitta kod so'raydi shuni o'tib olasizlar o'sha oynaga u qiyin emas juda oson ho'p endi bu yerda qaranglar nima deb qo'yibdi applion kredit qilishni yozib qo'ygan Betga nima yozasizlar App title ni yozasizlar Masalan, uchunproyektlaringni nomi nima bo'lishini yozasizlar. o'zlaringni nom berasizlar flatter telegrammi bilmayman Short shortname URL shart emas faqat short name bilan app title ni o'sha requaremenga moslab berasizlar androidga hozircha anaqa tanlab qo'yishlaring mumkin k deskription yozb qo'yishlaring mumkin nima ish qilishi nima qanaqa qilib foydalanasizlar bu anaqa applicationni shularni yozasizlar keyin create application qilasizlar bo'ldi tamom hozir men create qilmayman chunki o'sha xavfsizlik uchun chunki menda o'sha idlarni videoda chiqib ketib qolishi ham mumkin montajda o'tib ketib qolishi ham mumkin u joylari qiyinemas tomonlari o'zlaring kredit qilib olishlarng mumkin kredit qilganlaringdan keyin shu yerda sizlarga aip id ap hash degan anaqalar credentionlar beradi shularni olib keyingi o'zi hozir davomida ko'rsataman o'sha joylarga qo'shasizlar keyingi qiladigan ishimiz biz tedlipni yuklab olishimiz kerak bo'ladi mana keyingi linkga kiramiz bu link o'sha telegram doimiy o'sha database ya'ni telegram yangilansa qanaqadir funksiya qo'shsa yana yangi feuther qo'shsa o'shani qo'shib yana chiqarib turadi bu mana bu yerda qaranglar hamma windowsga ham makosga ham bemalol windows macos anaqa telegram yaratsalar bo'ladi o'zlarinnikini men hozir androidning oxirgi versiyasiga kiraman man androidnii tortasizlar sizlar kirib zip faylni yuklab olasizlar b nimagadir kirmadi mana kirdi kirgandan keyin mana lipsga bosasizlar shu lipsni download qilib olasizlar mana Download qildik endi download qilganimizdan keyin mana bizga tushdi Xo'p, bittasini o'chirib tashlayman oldin ham unaqa qilganman ekan qilgan mana ekan ochamiz zip fayldan ochib qaranglar ichida lips degan papka turibdi shu lipsni e, proyektimizga e, yuborib qo'yishimiz kerak xolos shu lipsni e, proyektimizga yuborib qo'yamiz ya'ni meni proyektim mana e, bu orada agar sizlarda proyekt yo'q bo'lsa bitta Flutter create qilib olasizlar flatter create projekt bo'ldi o'sha proyektlaringa e, kirasizlar kirganlaringdan keyin e, hammada shu oyna ochiladi androidni ichiga kiramiz androidni ichidagi appga kiramiz ichidagi sourcsga kirib mana qangashu sorceda sourcsni ichidagi main papkasiga kirib turib mana bu papkani ya'ni hozirgi yuklab e, olgan lipsimizni shu main papkasini ichiga tashlab qo'yamiz mana qaranglar tushdi bo'ldi endi buni e, ves koddan ochib olib kodni proyektimiznives e, kod, e, koddan ochamizda android papkasiga kirib appni ichiga kirib sourceni ichiga kirsak mana bizda de lips degan papka turibdi biz endi shuni e, to'g'ri qo'yishimiz kerak ya'ni ulab qo'yishimiz kerak qanaqa qilib ulaymiz buning uchun appni app ichiga kirib qaranglar appni ichidagi build bul ga kirib pastroqdan kiramiz mana source sets degan joyni topamiz shu source setni e, o'zgartiramiz qaysinga mana bunga qaranglar bunga e'tibor qilmanglar buni kommentaryga opyaman bu eskisi shuni o'zgartiramiz main ochib mainni ichidan buni qo'yamiz pastidan lips deb nomlaymiz lips nuqta source directoris ya'ni qisqartirilgan holatda yozib qo'yamiz shuni source sintaks xato bo'lmasligi kerak xato bo'lib ketib qoladi bo'lmasam source slash main slash ə, lips qaranglar mana bu lips mana bu nomiga bog'liqda agar sizlar papkani nima deb nomlasanlang o'shani nomlab qo'yishlaring kerak bo'ladi buni hop menimcha tayyor bo'ldi xato chiqsa keyin ko'rib qo'yamiz okay endi keyingi qiladigan ishimiz yuklab oldik endi buni anaqasini repozitoriysini ulash kerak bo'ladi repozitoriysi jidhabda bor bu ham videoni tagida bo'ladi shunga kiramiz mana shu mashiinga kirganimizda shu shuni kodini olamiz qaranglar mana qayerda turibdi kopiy qildim kopiy qilib pappeamga kiramiz proyektimizni papspekmga kirib turib qarangla mana shuni shunday ochib qo'yamiz sizlar xuddi shuni ko'chirib qo'yinglar men tayyor qilib qo'yganman vaqtlarngni olmayman sizlarda mana shu narsa yo'q bo'ladi shuni qo'yib qo'yasizlar tdli deb nomlaysizlar ji yuerelni mana shu yuerelni berasizlar mana shu jiddan olingan yo'lini berib referenciga master qilib qo'yasizlar ya'ni bu o'sha main brinchidan olingan deb hisoblashimiz uchun mana shu masterdan olingan bu bo'ldi shu joyga kelib to'xtaymiz birinchi step tugaydi ya'ni integratsiya qismi tugaydi tayyor endi biz faqat kod yozishni boshlasak bo'ldi